Assalomu alaykum bizning kuzatuvchilarimiz hamda mehribonlarimiz. Bugun farzandingizdan savobli quchoq loyihasi, yana bir mehribon farzandlar bilan otaning, onaning o'rtalarida chiroyli ko'prik bo'lish maqsadida xonadonga tashrif buyurdi. Bugun juma ayyomi, go'zal kun. Mana shunday go'zal kunda faqatgina farzandlar juma bilan ota-onani qutlash hamda rahmatini aytish maqsadida bizni xonadonga taklif qilishibdi. Demak, xonadonga kiramiz, ko'ramiz taassurotlar qanday bo'ladi. Chiqsa. Taqdiringga yog'dirganda balolar, oyog'imda chalganida xatolar, yiqilmadim, egilmadim, sinmadim, onam bor shu qilib turgan duolar, otam bor shu qilib turgan duolar. Assalomu alaykum. Mehr solar kafti boshimni silar, bolam deya kuchi boshimni silar, shomu zahar baxtu jamolim surar, onam bor shu qilib turgan duolar, otam bor shu qilib turgan duolar, onam bor shu, otam bor shu, ota onam bor qilib turgan duolar, otam bor shu, onam bor shu, mehribonim bor qilib turgan duolar, yarashadi sog'lab kutib yurganim, davlat topib ko'ngil so'rib yurganim, peshonamga hozir Alloh berganim, ota onam bor qilib turgan duolar, mehribonim bor qilib turgan duolar, otam bor shu, onam bor shu, ota onam bor qilib turgan duolar, onam bor shu, otam bor shu, ota onam bor qilib turgan duolar, ey qurbonim bor qilib turgan duolar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. To'g'ri yaxshimisiz? Onajon assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi yana bir onaning ko'zlarida mana shunday quvonchni ko'rganligimdan juda ham baxtiyorman. Juda ham xursandman. Ajablanyapsiz-da hozir? Yo'q, yo'q. Kutilmagan tushdi, tush. Qaraylar. To'g'on tush deyaptilar. Bugun sizni ancha yil oldin yuragingizda mana shu farzandlar dunyoga kelishganda kunxona so'ragan orzu umidlaringiz amalga oshyapti. Ota bor ekanki, ona bor ekanki, farzand dunyoga kelganda bir narsani so'raydi. Robbim, farzandim dunyoga keldi, mana o'zingga shukr keltiraman. Farzandimni sog'lik salomatlikda qo'limga oldim, o'zingga shukr keltiraman. Bitta yaxshi niyatim bor yana. Alloh nasib qilsa, ulg'ayib voyaga yetganda ota-onasiga faqat rahmat beradigan, ota-onasini boshlarida ko'tarib yuradigan, ota-onasi uchun doim xizmat qiladigan farzand bo'lsin deb ota-ona pinxona yuragida so'raydi-da. Bugun mana sizni o'g'lingiz, farzandlaringiz, barcha yaqinlaringiz onamni kechalari bedor turib aytgan allalariga, mehr to'la bergan ostlariga, sizni esa halol luqmalari ila boqib ulg'aytirib katta qilganingizga o'zlaringiz rahmatlarini aytmoqchi bo'lib xonadonga taklif qilishdi. Bugun go'zal, qutlug, go'zal kun. Juma ayyomida biz rahmatimizni aytmoqchimiz deb niyat qilishgan ekan. Bugun mana biz faqat farzandlaringiz bilan o'rtangizda kichkinagina ko'pligimiz.
akalarimni, opalarimni go'zal niyatlari bitta narsa, bu hayotda armon bo'ladigan narsa. Sizlar bilan Ka'batullohga borib, ana she'rlarda qo'llaringizni o'pib, yuzlaringizdan o'pib duoingizni olisha olmasa bu eng katta armon ekan. Xudodan har kun tongda turishgani bitta narsani so'rashar ekan. Otam bilan, onam bilan qayta-qayta Ka'batullohlarni ko'rishlik, ana she'rlarni duolarni olishlik nasib qilsin deb so'rashar ekan. Faqat umrlari uzoq bo'lishini so'rashar ekan. Bugun sizlar uchun esa mana shu go'zal sovg'alarni farzandlar nomidan qabul qilasiz. Topshirib qo'yaylik. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bugün opalarimni, akalarimni yuzlaridagi bu hammasi quvonch yoshlarida tog'ajon. Rahmat, rahmat. Rahmat, Allah razı olsun. Ne rahmat. Onam gözlerdeki kumaçını karayın. Hem de cümle mübarek şerirli gitsinler için eken. Ulan umurları sağlasın. Ake, barbi yüreğde söz boğulattı. Hiç kaçın ayet olmayan sözle boğulattı. Ota ona gel. Sözleriz. Yakış görüyorum. Bitti kaçı olan. Anı söz kere gidin ben. Yakış görüyorum anı gel sözle hiç kere gidin. Sizi yaxshi ko'raman, akajon. Ota mehrini berdingiz, tinchligingiz sog' bo'lsin. Ilohim bu yildagi hajlardan kelishingizga shundoq tantanalar bilan kutib olaylik. Baxtimizga sog' bo'ling, sizlarni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum hammangizga. Avvalambor shunaqa juma kunlarga hammamiz ham sog'-salomat yetaylik. Sizlarga ham rahmat. Qalbimga umid qilib, niyat qilib shu ota-onamni ota-onamga rahmat aytib, boqqanlarga rozi bo'lsin deb so'rayman deb qachonlardan beri ko'nglimda niyat qilib yurardim. Butun O'zbekiston ko'rishni xohlardim. Rahmat, boqqaningizga rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Doimo Allohdan hammaga ham tansihatligini bersin, sog'-salomat bo'lingni. Umringni uzoq bo'lsin, bizni baxtimizga sog'-salomat bo'lingni. Endi bundan keyin albatta haj safarlariga borishlingizni nasib qilsin. Rahmat. Bittadingiz siz. Sizlarni juda ko'p yaxshi ko'raman. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy. Qaro sochlari oqarib, husnidan berib chiroy, to'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoyna-xoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat, otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Yo'llarimga ko'zlar tikib, yo'l poylagan ona yuzorim. Har kun tongga duo qilgan jannatim, mehribonim, yuzlar oy farishtam u sajdagohim. Bugun sizga rahmat aytay otajonim. Bugun sizga rahmat aytay onajonim. Erta tongdan mehnat qilib tolmagan otam, o'zi yemay bir luqmani ilingan otam, kezi kelsa yirtiq kiyim kiyib bizni butlagan otam onam. Davlatim siz boyligim siz sabrli otam. Qo'li qadoq mehnatlarda qiynalgan otam. Bolam debon mehnat qilib rizq tergan onam, uyimizning fayzi bo'ling yuzlarda otam onam. Duo qiling, duo qiling bir kun hoji bo'laylik otam onam, duo qiling bir kun hoji qilaylik odam onam. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rohmanir rohim. Ey xudoning karim parvardigor egam, o'zing hozirsan, o'zing nozirsan, o'zing qodirsan. Shu jumlaki ahli mu'min musulmonlar qatorida osmonimizni musaffo qilgin, yurtimizni tinch qilgin, xonadonimizni qutli barakali qilgin. Jumlaki ahli mu'min musulmonlar qatorida kimki yaxshi niyat qilsa, yaxshi niyatlariga qo'shilishga ro'zi nasib aylagin. Ularning qatorida bizning niyatlarimizni ham Alloh dargohingda qabul qilgin. Nuqsoni bo'lsa o'zing kechir. Bilib bilmay qilgan kabirayi sabira gunohlarimizni afu ayla, rahmon ayla, rahm ayla. Shukr shukr kimki yaxshi niyat qilgan bo'lsa, shunday yaxshi kunlarni ko'rishlikka ro'zi nasib aylasin. Robbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Rahmatinga rahmon, rohim. Allohu akbar. Tog'ajon, onajon, bugun
Farzandingizdan sog'inchlik uchun loyihasi yana bir maqsadiga yetib turibdi. Maqsadi bitta edi. Otalarini, onalarini ko'zlarida quvonchlik ko'rish, farzandlar bilan esa o'rtalarida kichkinagina ko'plik bo'lish edi. Bugun biz ozmi ko'pmi sizni qalbingizga ozgina umid, chiroyli kunni taqdim etganligimizdan, farzandlaringizni esa yuraklaridagi orzular bo'lgani, mana shu orzularga sababchi bo'lganligimizdan xursandmiz. Bugungi go'zal kun Cuma ayyomlari muborak bo'lsin. Ilohim yuzliga kirganingizda ham Cuma ayyomlarida sizlarni qutlab kelishlik nasib qilsin. Rahmat. Endi mana shunday nimaki bugungi kunda haqiqiy eng yaxshi kunlardan bir kuni bo'ldi men uchun. Shu farzandlarimiz mana bor, hammasi yaxshi, Xudoga shukr. Niyatimiz xolis. Biz havasda yashaymiz bu dunyoda. Hasatda yashamaymiz. Şu hayvanın donimizdagi şu bola çakalarının orzu havası bu yediretken luhmon hakikatte pisa bilillah degende halal yedirip halal içirip keliyetken bana Allah-u Teala'nın amri bulan Orucu mu? Orucu Musafirdeki Musafirdeki oğulları Hadi bir de karap koyun git de yakın kip koyun çek Aa kim bu? Benim ya. Sürpriz oldu bak ya bana kör tursunlar. Aka bugün sizin yakınlarınız, mihrabolaringiz, ota-onangizga rahmat aytish uchun xonadonga taklif qilishgan edi. Endi sizni ham qalbingizdagi niyatlaringizni eshitmoqchiman ota-onaga rahmatlaringizni. Sanjarbek. Ay. Kim bo'ladi-da? Mehmonlar, mehmonlar. Hayda. Ya bilmagan bura. Mehmonlar kelishdi. Ay yaxshi, yaxshi. Sanjarbek aka. Hadi qo'yaman. Oo. Aka, bitta so'zingiz uchun oz telefon qildik. Otajon, onajon sizni yaxshi ko'raman deb bitta ayting aka. Otajon, kanishni yaxshi ko'raman, ye. Mana shu so'zni eshitmoqchi edim aka. Umringiz zo'r bo'lsin. Musofirchilikda, sog'likda, salomatlikda aka. Yurishing nasib bo'lsa aylasin. Mana shu farzandlar. Rahmat, rahmat, rahmat. Aka, lekin mana ham qo'yib qoldim, hozir hayratda qolganingizga. Umringiz zo'r bo'lsin. Salomat bo'ling aka. Mana shu ham keldi. Rahmat, rahmat. Mana ana keldilar. Katta qo'ng'iroq. Ana. Assalomu alaykum. Masha ayamizlar bizni ona unida yoshligimizdan katta qildilar. Biz onadan 7 kunda qolganmiz. Ona mehrini berdilar. Onachalik bizga hurmat izzat qilib turmushlarga berdilar. Borgan jotimizni nag'lata berma rahmat aytdik. Boqqa shu urus ayanga rahmat degan gaplarni elbetdik. Ona jonimizga biz ona biz musofir yurtda musofir yurtlarda musulmon bo'lib Besh mahal namozni o'qitishni o'rgatdilar bizga, yaxshi ta'limlarni berdilar, bizga yaxshi ishlarda ishlashlikka loyiq farzand qilib o'stirdilar. Shuning uchun men yuragim tutdi bizni. Akamlarni ota o'rnida, onamlarni ona o'rnida, ikkinchi abimlar bo'lardi bular bizga. Biz ona o'rnida ko'rganmiz. Rahmat, shunchalik bizni baqib, shunchalik mana men 43 ga kirgan bo'lsam, biror marta yomon so'zlarni Har kun qizim qachon kelasan? Qizim bugun 15 kun bo'ldi degan so'zlarni eshitdim. Hech qachon bizni o'ksitmadilar, bir haftadan kam qilmadilar, eldan o'shirib yubormadilar, eldan kam qilmadilar. Allohga behisob shukr, bizni shunchalik darajaga yetkizdilar. Bolalarimni o'zlarining nevaralaridan qildilar. Katta o'g'limni o'zlarini nevaradan ko'rib, hozirgacha o'shani yosh bola his qilardi. 22 ga, 24 ga kirgan bo'lsa, hozirgacha o'shani kichkina nevaradan qilib ko'rardi. Men siz ayamlarda o'lib o'lgunimcha yuragimni tub-tubidan yaxshi ko'raman. Gapira olmagan so'zlarim ko'p. Rahmat, qana qilib rahmat aytishni bilmay yurganda mana ukalarim shu narsani uyushtirishibdi. Ukalarimga ham rahmat topganlarga baraka bersin. Mana shu darajaga bizni shundoq qilib yetkizgan ayajonimga, akajonimga behisob, behisob shukr deyman. Qanaqa insonlarni oldiga bugun kelganligimni hozir tasavvur qilib ko'ryapman. Tasavvur qilyapman. Biz umringiz yosh qolganmiz. Ota-onadan yosh qolganmiz. Mana shu akalarimiz
ayelerimiz hammaları sağ salomat bo'lsin. Kabetin lolaga labbaga lolaga bir gelide borishlini Alloh hammamizga nasib qilsin. Umrlari uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' salomat bo'lsin. Avvalom bor sog'liq bu dunyoda. Parvardigor sog' salomat bo'lsin. Hammamiz bir gelide labbaga Allohlarda uchrashlini Alloh hammamizga nasib qilsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Biz o'zi ham yaxshi ko'ramiz bularni. Qalbimiz tup-tupidan yaxshi ko'ramiz bularni. Rahmat bularga. Bugun kirib kelganimda o'z yuzingizni sezdim. Kutilmagan bu tashrif, farzandlarni kutilmagan bu e'tiboridan ta'sirotlaringiz haqida o'zingiz bo'lisha olasizmi? Xudoga shukr, behisob shukr, beadab shukr. Men unaqa narsa kutilmagandi. Boringizga shukr, hammanga rahmat. Medishi men bilmayman. Shukr. Ona men bir narsa xohlayman. Yuzga kirganingizda ham mana shunday quvonch yoshlar bilan yig'laveringiz. Ham yoshlar ko'zingizdan to'kilmasin. Tog'amizlar bilan xudo xolasi yuzga kirganda ham yonma-yon turib ikki oyoqda Alloh bergan mana shu ikki oyoqda turishlik, farzanddan duo qilishlik nasib qilsin. Men juda ham xursandman. Bugun farishta misoli onani ko'rganligimdan, farishta misoli otani ko'rganligimdan xursandman. Alloh umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarga ming bora biz o'zimiz rahmatimizni aytamiz. Rahmat. Sog'ligingiz bo'l. Yana bir marta bir narsani deyman. Mana shu hayotimizdagi uchta narsaga e'tiborlikda, uchta narsaga qalbimizdan qarashimiz kerak. Nima? Birinchisi, Alloh taolo insonlarga uchta ne'mat berdi. Birinchi ne'mat tug'ilish ne'mati. Bu qiz bola bo'lib tug'iladimi, o'g'il bola bo'lib tug'iladimi, Allohni o'zi biladi. Ikkinchi ne'mat bu taqdir ne'mati. Qiz bola bo'lib kimga tegishini bilmaydi, o'g'il bola bo'lib kimni olishini bilmaydi. Bu Allohni bergan ikkinchi ne'mati. Uchinchi ne'mat bu o'lim ne'mati. Onasini qonidan tushib turib vafot qiladimi, 100 ga kiradimi, 150 ga kiradimi, u o'lim ne'mati. Demak, shu uchta ne'matni bandalar shu ne'matga rioya qilib yashasa, ikki dunyo oxiratiga aniq. Bunga men kafolat bera olaman. Chunki bu hayotda 57 yoshga kirgan bo'lsam, 57 yildan beringi bo'layotgan ishlar meni boshimdan o'tyapti. Yetimparvarlik, yaxshilik, iymonlik, e'tiqodlik hamisha insonni yaxshilikka yo'naltirgan padarkasi, bunaqa padarka emas, oxirat padarkasi. Buni Xudo beradi. Bu dunyoda faqat odam bilmasa tushda biladi. Shu bugungi tushimmi mana rezultati ko'z oldimga keldi. Ertalab turib, bu kishining boshini silab, peshonalaridan o'pib, "Xo'jayin, yaxshi yotdingizmi?" dedim. Nimaga? Kechqurun tushimda boshqacha tush ko'rdim. Mana rezultati. Hattoki Alloh taolo bu narsalarni oyon qilib qo'yadi bandasiga. Chunki pokiza qalb dil bilan, dil bilan qalbi bitta qilib yolg'on gapirmay, haqiqatda bosgan qadami bu dunyoligi ham, u dunyoligi ham bor. Shuning uchun kirishim bilan bu tush debsiz. Shukr, shukr, shukr. Shuning uchun tush dedingiz. Shukr degan so'zingizni eshitdim-da. Chunki inson bitta narsani ishonmasa-ki, tush deydi-da, o'nga nima hayotim tushimda bo'lyapti chekili bu voqea deganlar bo'ladi. Allohim uzoq bo'lsin. Doim mana shuna shirin tushlarni ko'ravering. Shirin tushlaringiz hayotingizda o'ngizda bo'lib ketsin. Shukr, shukr. Rizo bo'lsin, tog'ajon. Rahmat.